rasululloh sollallohu alayhi vasallam do'stlik munosabatlarda ham eng oliy himmat bo'lganlar birodarga ilinganlar shuning uchun ham o'zinglar ilingan o'zinglar yaxshi ko'rgan narsani o'zinglar uchun bo'lish yaxshi ko'rgan narsani birodarliklarga ham ravo ko'rmaguninglarcha shu birodaringlarga ham ilinmaguniglacha haqiqiy iymoninglar komil inson bo'lmaysizlar deganlar mana do'st mana shunaqa bo'lishi kerak oliy himmat bir biriga o't berib sheriylar ayniqsa hozir bitta arzimagan narsa ustida sheriklar bir biri bilan talashib ajrashib yuz ko'rmas bo'lib ketyapti eng hayoliy hatto u zot sollallohu alayhi vassallam go'shangada kelindan ham hayoli bo'lganlar deb keldi mana hayoliy inson shunaqa hayoli bo'lishi kerak bunaqa bez bo'lmasligi kerak bezirayib turib hayoni bir chekkaga qo'yib bemalol xohlagan ishini qilib xohlagan gapini gapiradigan bo'lib ketdi hozir ayniqsa televizorlarga chiqib olib behayo narsalarni gapirib behayo narsalarni qiluvlarni ko'rsatib qilib yoshlarni buzayotganlar ayniqsa judayam gunohni Günahı attı ortrti rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'zlarini pastga qadab ko'pincha tafakkur qilib yuradilar deyildi hozir rasululloh mana erkak kishi bo'lib turib ko'zlarini pastga qadab yurganlar hozir ayollar ko'zini lo'q qilib yuradigan erkak kishi kelayotgan bo'lsa to'g'ri yurib kelaveradi sal chetga o'tiy ko'zimni pastga qaratin degan gap yo'q ko'zini lo'q qiladi shu unga qaragan bunga qaragan bu bunaqa bo'lmaydi bu ko'zni yerga qarab ko'zni begonalarga tushirmaslikka harakat qilish kerak uyat so'zlarni so'zlaydigan og'zi shalaham bo'lmaganlar deyildi rasululloh uyat so'z so'zlamaganlar har ikki so'zidan birida so'kib gapiradiganlar bor bolasini erkalayotganda ham shu so'kib erkalaganlarni o'zimiz eshitganmiz bu doim shunaqa uyat so'zini so'zlab yuradigan odam ikki so'zini birida so'kib palon piston deb so'kib yuradigan odamlar bor olloh asraayhia shu vafot etyotganda ham la illaha illalloh deyish o'rniga falon deb o'lganlarni eshitganmiz odam nimani ne ko'p gapirsa shu tiliga shu keladi to'satdan yer qimillab qolsa yo to'satdan mana suv toshganlarda haligi sirdaryodami bir suv toshganda kimdir xudodan qo'rqadigan odam subhanalloh deydi astag'firulloh suv toshyapti deydi bir odam butun so'kib voy palon voy piston deb so'kib mana shunaqa qiyapti qiyin ahvol bo'lib qolganda birdan erkak qimirlab qolsa og'ziga o'sha tiliga o'sha doim aytib yuradigan so'z kelib qoladi birdan haligi jon olinadigan payt kelib qolsa o'sha doim gapirib yuradigan kalimalar kelib qoladi tilga o'shaning uchun bu so'kishlarni yig'ishtirish kerak bo'ldi endi u haligi erkaklik yoki bir zo'rlik emas bu so'kib yurishlik bu qip qizil hayosizlik bu beodoblik bu ogzi so, shaloli bu yaxshi ish emas bu xulq yomon xulqli bu bunaqa odam obro' emas bu so'kib yurish bu buyog'iga endi oxirat yaqinlashyapti endi so'kishlarni faxsh so'zlarni o'rniga endi yaxshi so'zlarni la illaha ilolloh subhanalloh alhamdulillah mana shu so'zlarni tilni o'rgatish kerak shu so'zlarga endi bundan buyog'iga bolalarga ham bitta so'kib qo'yib bitta so'kib qo'ymas endi la iloha illalloh nechi alhamdulillah deb subhanallohn deb mana shu so'zlarni o'rgatish kerak bekordan bekorga la'natlab qarg'ish etadigan ham bo'lmaganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zini bolasini ham la'natlab la'natn bor farishta yaxshi so'zga ham yomon so'zga ham omin deydi o'sha ominiga to'g'ri kelib qolsa ketdi keyin olloh silasi yomonlik xato muqobiliga darrov jazolamasdilar balki kechinimli bag'ri keng bo'lganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotin bir ish qilib qo'ysa darrov shunga jazolab unga har xil gaplarni gapirib yoki ba'zi bir narsalardan mahrum qilish yoki bolalarni urib shogirdlarni ham hattoki shogirdlarni urib mana shunaqa ko'kartiradigan darajada uradiganlar bor bu hechqaa to'g'ri kelmaydi bu bu ishingiz bilan siz dinni yomon ko'rsatib qo'yasiz qur'onni yomon ko'radigan bo'lib qoladi shu o'qimayapti deb ustozi urgan ne o'qimayapsan deb otasi urgan bolalar o'quvchilar shu qur'onni yomon ko'rib qolganda otasi ustozi ketgandan keyin shu qur'onni otgan qur'onni tepganlarni eshitganmizki san deb man mana kalta yeyapman dinni qur'onni yomon ko'rib qolishiga bolalarni mana shu ustoz yoki ota sababchi bo'ladi chunki -tu, u bola hali -tu, u u bolaga o'sha bolacha muomala qilish kerak yaxshi o'qimayotgan bo'lsa hammani zehni har xil yaxshi o'qiyotgan deb yomon o'qiyotganda uni jazolab uni urib battar qilmaslik kerak qayt o'sha targ'ib qilish kerak yaxshi gap bilan natija bo'lyaptiyu muna qattiq tursak yaxshi bo'lyapti emas u qattiq tursa u qo'rqqanidan shunaqa qiladi sal ertaga katta bo'lsa bizani yoshligimizda hassangni tepib qochib ketaman hali qarab tur <laughs> degan gaplar bo'lardi ya'ni inson yoshi katta bo'lib yoshligida kimlargadir zulm qilgan urgan tepgan katta bo'lgandan keyin hassaga suyanib qoladi u shunaqa hassaga suyanib qolgan odamni hassasini olib qo'ysangiz qiyin ahvolga tushib qoladi yo yiqilib tushishi mumkin bechora yo bir joyda turib qoladi yurolmay hassa suyanadigan hassasi yo'q bo'lgandan keyin mana shunaqa bo'ladi ya'ni ichida yomon ko'rib turaveradi ustida masalan hop deyishi mumkin lekin qalbda yaxshi ko'rmaydi u otasi otasidan bezib qolganlar borv otam kelyapti deb otasi kelayotganda otam kelyaptilar deb xursand bo'lib ko'zida bir quvnoqlik bo'lishi kerak bolalarni otasini ko'rganda mayus xafa bo'lib qolmasligi kerak qadeb bu zo'ravonlik qilaversa uraversa kechirmasa bir narsa bo'lsa jazolaversa xotin ham o'lgan kundan yashaydi bunaqa yer bilan bolalar ham zo'rg'achi deydi shu otasini ur palonchi ur deganlarni man o'z ko'zim bilan ko'rganman shu shu tepasida turib ota shunchalik o'togandan o'zi qo'l olmaydi birov bilan urushib qolganda ur degan shu o'zini alamini o'zini ichida butun haligi holatini haligi odam orqali olmoqchi bo'lganman o'zini otasini bo'lmasa himoya qilish kerakku otasini birovga ur deyapti nega juda ham o'tqizibuborgan bunaqa bo'lmasligi kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqa bo'lmaganlar sollallohu alayhi vassallam